Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Savolda aytibdilarki, beva qancha masofada, ya'ni otasiz, akasiz bir o'zi safar qilishi mumkin. Bunda ayolni bevaligi qizligiga qarab hukm o'zgarmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek, sahih hadis, sahih Buxoriy Muslimda kelgan. Ayyuma imro'atun la tusafir imro'atun min ghayri zi mahramin illa wa ma'a hadhi mahramin. او كما قال صلى الله عليه وسلم اي قيسكي ايال الله كي آخر آخرت كنوغة ايمان كيلترگن بوسا محرمسز سفر قماسن ديگرلر لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر ان تسافر مسيرة ثلاثة ايام الا ومع هذه محرم الله كي آخرت كنوغة ايمان كيلترگن ايال 3 كنلك مسافقة محرمسز سفر قلشلگي ممكن مز ديگرلر مانا بيرده وشو ايال لفظنا عمومي ايتگرلر u beva bo'ladimi, yosh qiz bo'ladimi, erga tegan bo'ladimi, farqi yo'q. Endi bu yerda muammo shundaki, 3 kun deb keltiryaptilar hozir hadisda. Imom Navoiy rahimahulloh mana shu hadisni sharhlaganda aytganlar, bir rivoyatda 3 kun deb kelgan, bir rivoyatda 3 kecha deb kelgan, bir rivoyatda 1 kun deb kelgan, bir rivoyatda 1 kecha deb kelgan, bir rivoyatda 1 barid masofasida deb kelgan. Bir barid degani yarim kunlik masofa degani. Ya'ni taqriban masalan 6 soatlik yo'l masalan. Va bir rivoyatda esa u ham sahih Muslimda kelgan rivoyat, sahih rivoyat mutlaq kelgan. Ya'ni mutlaqo vaqtga qaytlanmagan. Oxiratga, Allohga, oxiratga iymon keltirgan ayol mutlaqo mahramsiz safar qilmasin deb kelgan. Imom Navoiy mana shu rivoyatlarni hammasini jamlab keyin aytganlarki, oxirgi rivoyat yuqoridagi rivoyatlarni sharhlaydi. Ya'ni ayol kishi mutlaqo mahramsiz safar qilishi mumkin emas degan rivoyat mana shu rivoyat yuqoridagi rivoyatlarni sharhlaydi. Yuqoridagi rivoyatlarda unda nimaga 3 kun, 2 kun, 1 kun deb keldi desa, u misol tariqasida xolos. Ya'ni hatto 3 kun ham degani. Keyin undan ham kamaytirib mubolag'a qilib hatto 1 kun ham deganlar. Keyin undan-da kamaytirib mubolag'a qilib hatto yarim kun ham deganlar. Keyin esa mutlaqo qilib aytganlar, mutlaqo ayol kishi Allohga, oxiratga iymon keltirgan bo'lsa, mahramsiz safar qilishligi mumkin emas deganlar. Chunki ayolning mahramsiz safar qilishligidagi illatga qarasak, ya'ni sababga qarasak, nima uchun ayol kishini qaytarilyapti mahramsiz safar qilishligi? Bu erkaklarga muhtoj bo'ladi safarida, aralashuv bo'ladi. Erkaklar yo'l to'sarlar, bezorlar unga tegichoq qilishligi yoki boshqa narsa. Mana shu narsalar borligi u kunga qaramaydi, 3 kunmi, yarim kunmi, 1 kunmi? Hammasida shu illat bor, shu sabab bor ya'ni. Shuning uchun mutlaqo qaytarilgan. Mana shu mutlaq kelgan hadisni olinadi. Ayol kishi mutlaqo mahramsiz safar qilishligi mumkin emas. Endi bunga hattoki ijmoni naql qilgan Imom Navoiy, Ibn Hajar rahimahulloh, Imom Qurtubiy rahimahulloh bunga ijmoni naql qilishgan. Bu narsa ahli sunna va jamoa o'rtasida muttafaq alayh masala, ittifoq qilingan. Ayol kishi safar qilishligi mutlaqo mahramsiz mumkin emas. Safar deganda ular aytishganki, albatta bu oddiy safar haqida gapirilyapti. Shunchaki inson safar qilishligi, tijoratga, aylanishga, boshqa narsaga safar qilishlik. Haj bilan umraga safar qilishligi va hijrat masalasi u mutlaqo boshqa narsa. Haj bilan umrada ixtilof bor. Ayol kishi mahramsiz safar qilsa bo'ladimi, yo'qmi deganda. Va hijrat masalasida bo'lsa, ayol kishi diniga fitna bo'layotgan paytida yurtini tashlab islom diyoriga chiqishlik masalasida unga Imom Navoiy, Ibn Hajar, yuqoridagi Imom Qurtubiy rahimahulloh ittifoqni naql qilishgan, ijmoni naql qilishgan, hijrat qilishlik bil ijmo vojib bo'ladi. Agar ayol diniga qo'rqadigan bo'lsa. Nima uchun desak, chunki yuqorida ayol kishini o'zi safarda yolg'iz qilishdan qaytarilganlik hikmatiga qarasak, u yo'lda shu diniga insonlar uni tegajog'lik qilib dinida fitna bo'lmasin. Endi u yurtida qolganda shu fitna bo'ladigan bo'lsa, uni yurtida bir hijob bilan yura olmayotgan bo'lsa, yurtida mana shu dinini qoyim qila olmayotgan bo'lsa, o'sha narsa uni yurtida o'zi bo'lyapti. Demak, uni yurtida turishligi bilan safar qilishligi o'rtasida hech qanday farq qolmadi. Shuning uchun unga safar qilishligi, hijrat qilishligi vojib bo'ladi degan. Unga hijrat to'g'risidagi umumiy oyat hadislarida dalil qilishgan va sahobiyalarda hayotidan unga misollar keltirishgan. Masalan, Ummu Salama radhiyallohu anha eri Abu Salama bilan hijrat qilib Madina Makkadan chiqmoqchi bo'lgan paytida u kishini qavmi ushlab qoladi, Ummu Salama onamizni. Abu Salama keyin bir o'zlari hijrat qilib ketadilar. Oradan bir yil o'tgandan keyin Ummu Salama onamizni qo'yib olishadi. Ummu Salama onamiz bir o'zlari Makkadan Madinaga hijrat qilib chiqadilar o'shanda. O'g'li bilan, Salama bilan ikkalasi bir o'zi chiqadi. Yoki Uqbat ibn Abi Mu'aytning qizi Ummu Kulsum
Uqbat ibn Abu Ma'it mushrik bo'ladi otasi. U kishi mana shu otasidan qochib hijrat qilib chiqadi Madinaga. Bir o'zlari hijrat qilib chiqadilar. Yo'lda keyin bir kishi u kishini Madinaga boshlab olib keladi. Mahramu bo'lmaydi, shunchaki ya'ni yo'l ko'rsatib olib keladi. Bunga misollar ko'p. Mana shu kishida to'g'risida keyin oyat tushadi, hattoki Uqbat ibn Abu Ma'itning qizi Ummu Kulsum haqida oyat tushadi, ya'ni mu'minalar hijrat qilib kelganda ularni imtihon qilib ko'ring degan oyat tushadi. Ya'ni haqiqiy iymonni deb hijrat qilib keldimi yoki dunyoni istab hijrat qilib keldimi, shularni imtihon qilib ko'ring degan oyat tushadi. Mana bu narsaga ijmo bor, inshaalloh hijrat masalasi bo'ladigan bo'lsa, bir ittifoq joiz, inson hijrat qilib chiqaveradi. Endi u safardagi mahram kim deganda, mahram masalan odatiy safarlarda asli erkak kishi, ya'ni otasi yoki akasi, ukasi. Ayollar mahram bo'lmaydi, ya'ni masalan ba'zilar opasi ham insonga mahramku deb opasi bilan hijrat qilsa, safar qilsa bo'lmaydimi deyishadi. Bu ayollarda mahramligi mahram hisoblanmaydi bu safar masalasida, ya'ni mahram deganda ya'ni erkak nazarda tutiladi, eri yoki mana shu erkak qarindoshlari. Bu odatiy safarlarda inshaalloh, lekin hijrat masalasida bu bil ittifoq vojib bo'ladi, chiqish u chiqaveradi, ya'ni u hattoki yolg'iz bo'lsa ham. Unga dalillar keltirdik yuqorida, sahobiyalar ayollaridan. Bu narsa demak ittifoq ahli sunna o'rtasida, alloh alam. Bu savolda ehtimol haligi narsaga shubha tug'ilgan bo'lishi mumkin. Imom Bojiy rahimahulloh aytganlar, agar ayol kishi yosh katta, ko'rimsiz, xunuk bo'lsa, ya'ni erkaklarni o'ziga tortmaydigan, jalb qilmaydigan bo'lsa, mahramsiz ham oddiy safarlarda ham qilsa bo'laveradi deb Imom Bojiy rahimahulloh aytganlarda, lekin qolgan ulamolar hammalari u kishiga bunda raddiya qilganlar. Rasulullohni yuqoridagi so'zlarida ayyuma imroatin deganlar, qaysiki ayol, bu mutlaq kelgan, xunuk ayol bo'lsin, qari ayol bo'lsin, yosh ayol bo'lsin, mutlaq kelgan, o'shani hadisni umumiyligini olamiz deb qolgan ulamolar u kishiga raddiya qilishgan. Chunki bunga arablarda shu maqol ham bor, likulli saqitotin laqito deyiladi, ya'ni hamma narsani o'zini qiziqadigani, hammani o'zini, hamma narsani o'zini nimasi bo'lgan o'rni bor, fitna bo'ladigan o'rni bor. Shuning uchun u qaralinmaydi, beva ayolmi yoki yosh qizmi. Agar ular shu beva ayol deb savol berganda o'shani nazar tutayotgan bo'lsa, u kishining gaplari bu masalada Imom Bojiyning gaplari, ya'ni marjuh gap u, ya'ni olinmaydigan gap inshaalloh.